Ha, kulyapsan, biz ham kulaylik. Qo'yaver, o'rtoq. Ya nima bo'ldi? Et, nima yangilik? Qara, yaqinda ham onamga: "Ona, nima yegisi kelyapti, nima olib olay?" desam, "Shirinlik bilan сок ol, bolam, gaplashib yeb o'tiramiz", derdilar. Ona, "Kiyining, ko'chani aylanib kelamiz", desam, "Bolam, mashinangni qo'y, пешком aylanib kelaylik", derdilar. Aylanib kelardi. Zo'r-ku. Vaqtni o'tishini qara. Hozir onamga telefon qilib: "Ona, nima yegisi kelyapti, nima olib olay?" desam, "Dorilarim qolmabdi, dorimni olib ola qol", dedilar. Давления lari oshibdi. Ani kuni: "Ona, yuring, ko'chaga chiqib maza qilib aylanib kelamiz", desam, "Yo'q, bolam, oyog'im og'riyapti, yurolmayman", dedilar. Og'ayni, vaqt nega unaqa beshafqat?